i birinchi jangngizni hisobga olsak chito bilan zo'r jang bo'ldi raqibingni zo'r mag'lub qilgan bo'lsang ham ammo jangchilar o'zlarini tanqid qiladilar va o'zlaridan norozi bo'ladilar san jangdan mamnunmisan yoki yo'qmi ha bu bolani lana nokautga yubora olmaganini hisobga olsak ma man o'ylaymanki yomon jang o'tkazmadim albatta uni finish qilmoqchi edim va buni qila olmaganimdan xafaman ammo mana shu tizza bilan zarba zarbam nima dur sindirganini eshitsam juda ham xursand bo'laman chunki ovoz shunchalik baland va yomon ediki bunday narsani man oldi eshitmaganman tajribamda uni yuzini jangdan keyin men to'g'risi ko'rmoqchi demak bu tizza bilan zarba senga yoqmadimi bilasanmi jangga ondashib, men uni finish qilmoqchi edim va buni chindildan xohlagandim yetib olmoqchi edim ammo shunday g'alati hissiyot bo'ldiki ya'ni pari aytgandeki geji bilan mag'lubiyatdan keyin o'ziga joy topa olmagandi va faoliyatni yakunlamoqchi edi chito ham hozir zo'r holatda emas va bunga man shubha qilmayman ham shunga man usha tizza bilan zarba bilan tushganimdan xursandman ammo bu bilan bir vaqtda man bu bolaga juda ham achinib ketmoqdaman siz kletkada yoki sahna ortida gaplashdingizmi va nimadir dedingizmi yo'q faqatgina qo'limizni berdik bundan tashqari bunda samimiylik yo'q edi faqatgina bu hurmat belgisi ya'ni besh daqiqadan besh raund jang qilganimizga va mana shu hammasi nima deb o'ylaysan bu g'alabadan keyin san o'zingni hurmatga loyiq deb o'ylaysanmi chunki sanyan bilan janging juda ham yaqin edi sterling bo'lsa sen bilan janga ikki oy tayyorlanib chiqqan deni o'tgan jangidan u tiklanishga ulgurmadi deyishdi bu jangda hammaga hamma narsani isbotladingmi mani fikrimcha ha oxir oqibat chitoga titul imkoniyatini sovg'a qilishdi u bunga arzir edi deb o'ylamayman va chunki sterlingsdan g'alabadan keyin men u bilan jangi so'radim va menga buni berdilar ammo men oxir oqibat man heyterlarga vamiradbolalarni ura olishimni yana isbotlab kelishim kerak san nega tapurya bilan ko'proq jang qilmoqchisan men bilmayman bu qiziqarli jang bo'lgan bo'lardi tapurozni shunday tutmoqda ekan u bu yerda quroldik va musiqa buyurtma beradigan odamdek ya'ni manga aytmoqda mera bilan jang qilishim kerak ekeyin ko'ramiz deb aslini olganda bunday narsa umuman yo'q ufcunga nima deysizlar o'sha narsani qiladi va o'sha jangni qiladi mani fikrimcha yulduzlikka tutilib qoldi ammo tog'ajon dana va tog'ajon hanter nima deysalar o'sha bo'ladi man hamma variantga tayyorman valkonovskiy yarim yengil vazn chempioni bo'lganda man ko'tarilmayman deganding endi bo'lsa tapuri bo'ldi va endlikda san bu jangni qilmoqchisan nega bunday man bilmayman odamlar bu jangni ko'rmoqchilar bundan tashqari tapuri juda ham ko'p gap so'z qilib o'zini reklama qildi albatta super yulduz emas ammo baribir ham mashhur mega jang qilish uchun ikkita shunday jangchi kerak man ufc kelganimdan beri gapiraman ya'ni menga eng katta janglar kerak va eng katta pullik janglar kerak va shunga Tapuriyani jangga chaqirdim demak mera bilan jang bo'lmaydimi u ham mashhur bo'ldiku ya'ni qisqa muddatda u bilan ham katta jang bo'lgan bo'lardi bo'lardiku yo'q yo'q mera bilan ham katta jang bo'ladi o'nta seriya g'alaba bilan ketmoqda ko'p vaqt uni zerikarli deyishgan ammo oxirgi yarim yilda u juda ham mashhur bo'lishni boshladi bilmadim qanday qilib bu narsa uni qo'lidan keldi ammo bu narsa undga o'xshadi buni ishonch bilan ayta olaman gap yo'q shu bilan unga katta jang bo'ladi Men uni ham yo'q qilaman shunga hammasi joyida sahna ortida rostdan ham uni tanimadingmi yo'q tanidim albatta ammo u bilan hazillashgan edim juda kulgili koriy va umar nurmagamedov jangi tashkiloti haqida nima deysan bu bolalar merabga o'xshab o'zini reklama qilmaydilar ammo ularning jangi bo'ladi umarga bo'lsak manda bir tarix bor man uni vannada ko'rib qoldim bu la'nati oyog'ini rakvinada yubora edi man hazillashmayapman man nima bo'lmoqda dedim la'nati u oyoq kiyimsiz edi oyoqlarini oyoqlarini ko'tarib rakvinada yuor edi keyin biz gaplashdik va u manga rahmat dedi va manga nimaga rahmat demoqdasan deb so'radim u bo'lsa san mani yaxshi jangchisan deb yozgansan deb aytdi va bu rostdan ham shunday man javob berdim albatta biz bir kun jang qilamiz san cho'qiga chiqasan bunga ishonaman va qaysidir jangda uxlayotganini ham ko'rdim u alini yelkasida rostdan ham uxlar edi qaysi jang esimda yo'q to'g'risi bola rostdan ham o'chib qolgandi bilmadim nima charchatgandi kurash yoki uchdan keyin yoki oyog'ini rakmina yuvganimi ammo u rostdan ham o'chib qolgandi dahshatli my kanal uchun tarjima qilindi layk bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar prosmotr uchun hammaga rahmat